Zahid Mir, usta murciyalar kimler dediler? Murciyalar, adaşken taife, ahli bid'at, irca, mesela fakat iman kalbini özde bolsa boldu, deydi. Yani irca, yani ko'p masalalarda ahli sunna va jamoaga xilof qilgan. Murji'alar to'g'risida alohida bir suhbat bahs qilishimiz kerak. Va ahli sunna va jamoani xavorijlar murji'a deb ma'lumot qiladi. Murji'a deb xavorijlar, chunki xavorijlarning nazdida amal iymondan. Iymonni tark qilsa kofir bo'ladi. Biz aytamizki, ahli sunna va jamoa iymon amalni rukni emas. Amalni mukammalotidan deymiz. Amalni tark qilgan odam gunohkor bo'ladi, kofir bo'lmaydi. Murji'alar amal shart emas deydi. Iymon keltirdimi deydi? Masalan, iymon keltirdimi? Butga sig'insa ham, nima qilsa ham baribir o'sha iymon uni qutqaradi deydi. Bitta misol aytayapman. Ozgina ahli sunnaga o'xshash jihati borligi uchun xavorijlar buni murji'alarni malomatini ahli sunnaga qadashga urishadi. Murji'alik adashgan toifa, xavorijiylikni ziddi. Ahli sunna murji'a bilan xavorijning o'rtasidagi mavqifni, pozitsiyani egallagan jamoa.